Qaranglar, xudo xohlasa, bo'ldi bunisi ham. Hop, mashinalarimiz живой bitta. Qanday chiqdi? Yaxshimi? Oxiriga kelib urgan payti. Yo'q, u развал, развал. Natija qanday? Siz natijani ayting. Просто mana boshida keldingizki, noldan keldingiz, sizga eng oxirgi full variantda bo'ldi-da, rulli kolonka. Full variantda общий rullari bilan yengillatib, заводской o'zi Gentrada bo'ladi, nasosda ovoz bo'ladi. Kobaltnikini qo'yib, shlankalarigacha almashtirib berdik. Qanday, yoqdimi sizga mana siz xolis odamsiz? Yaxshimi? Motor ovozi endi ishlatdi. Motorda ovoz endi eshityaptim. Umuman ovoz yo'qmi? Avvalgi ovozlar yo'q, a? Qanday aka? Aka, zo'r. O'sha aytganingizdek, dedingizdek chiqdimi? Aka, rahmat. Sog' bo'ling aka, xizmatlar bo'lsa Mayli aka, rahmat. kelaverasizlar.